Cheksiz mijozlarni qabul qiluvchi, jalb qiluvchi ajoyib Cimarron amaliyoti. Buning uchun bizga toza asal kerak bo'ladi. Do'koningiz yoki ofisingiz ostonasiga ozgina asal surtasiz. Agar onlayn ishlaydigan bo'lsangiz, onlayn визитный карточка ngizga yoki onlayn resursingizga asal surtayotganda ovoz chiqarib shunday deysiz: "Xushbo'y, yoqimli asalimga keling, odamlar. O'zingizdan qimmatbaho oltin pullarni qoldiring va qayta-qayta xarid uchun keling." Minnatdorchilik bilan siz nima sotsangiz, shularni birma-bir sanang. Mana shu mahsulotlarimni xarid qiling. Shirin so'z va pullaringizni qoldirib keting. Ha, shunday bo'lsin, ilohim, shunday bo'lsin, 27 ga 108 marta deb amaliyotni yakunlaysiz. Ishonavering, bundan keyin mijozlaringiz shunaqangi asalaridek ko'payib kelishadi. Bundan ham ko'p amaliyotlar bizni Telegram kanalimizda. Telegram kanalimiz linki esa описание da qoldirilgan.